Navbatdagi sotiladigan uyimiz Chilonzor, Novza metroda joylashgan 2 xonali kvartira, do'stlar. Ko'rishinglar mumkin, bu yoq zal, mebel, televizor, xullas, hamma sharoit bor. Bu yoq kirib kelaverish, do'stlar. Kirib kelganda bu yoqda tualet bor. Раковина, oyna, hamma sharoitlar bor, do'stlar. Bu yoqda vanna, раковина, oyna, стиральная mashina, xullas, hamma sharoitlari bor, do'stlar. Bu yoq, do'stlar, oshxona, ko'rishlar mumkin. Mebel, texnikalar hammasi bor. Просто kirib yashab bersanglar bo'ldi, do'stlar. Xo'p. Havo tozalaydigan apparat. Bu yoqda esa yotoqxonasi, do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Agar sizlarga двухспальный kerak bo'lsa, buni yaqinlashtirib двухспальный qilsa bo'ladi yoki umuman buni chiqarib tashlab boshqa sotib olsa bo'ladi, do'stlar. Hech kim bu narsaga qarshilik qilmaydi sizlarga. Xullas, do'stlar, kvartiramizni umumiy maydoni 55 kvadrat, ikkinchi etaj joylashgan, super lokatsiya, Novza metroni oldida, do'stlar. Narxiga keladigan bo'lsak, 99 ming, do'stlar. Kelishadigan joyi bor. Faqat buning uchun sizlar mana bu nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqishinglar kerak bo'ladi, do'stlar. Sog' bo'linglar.